Keyin o'zimga kichkinasini заказ qildim, lekin sizlarga beshta katta набор заказ qilganman. Mana, dokumentlari bilan. Man o'zimga bunaqa, qaranglar, bu pomadalari. Men kompot bo'ldim, tushib qolibdi pomadasi. Так, hozir muxlisga точно uxlatishi aniq, chunki pomada jinsi ham. Qaranglar, ha, kim xohlamaydi mana shunaqa original pomadalarni? Judayam мятный ekan, zo'r ekan. Mana shunaqa original kosmetika yutib olish uchun nima qilish kerak? Uning uchun men obuna bo'lgan barcha sponsorlarga obuna bo'lishinglar kerak, qizlarjonlar.